Oyijon, qarang, savol kelibdi. Kiyganimda qaraganlarni ko'zini qamashtiradigan ko'ylaklaringlar bormi? Bor. Qancha kerak? Hammasi Solihada-yu. Kiysanglar ko'zlarni qamashtiradigan shunaqa ikki xil rangdagi abayalarimiz kelgan. Razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, 52, narxlari 125 dollar. Двойка abayamiz ko'rishingiz mumkin, juda ham yorqin ranglarda. Razmerlari turk razmerda 40, 42, 44, 46, 48, narxi 115 dollar. Qimmatbaho toshlar bilan bezatilgan abaya ko'ylaklarimiz lov-lov yonadi, ko'rishingiz mumkin, to'ybop. Razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, 52 gacha, narxlari 120 dollar. To'ylarda toshli ko'ylaklar kiyib yali-yali yonaman degan onajon, opa singillar uchun shunaqa abaya ko'ylaklarimizni ikki xil rangdagilari. Razmerlarimiz turk razmerlarda 42, 44, 46, 48, 50, narxlari 150 dollar. Bazali abaya ko'ylaklarimizni ko'rishingiz mumkin. Razmerlari turk razmerda 40, 42, 44, 46, 48, narxi 135 dollar. Qomat ham joyi ham tanlamagan to'ybop ko'ylaklarimiz toshlari yal-yal yonib turibdi, qimmatbaho toshlar bilan bezatilgan. Razmerlarimiz turk razmerida 44, 46, 48, 50, 52, narxlari 130 dollar. Abayalarimiz bazalarda ham qimmatbaho toshlar bilan ishlab berilgan. Razmerlari turk razmerda 40, 42, 44, 46, 48, narxi 135 dollar. Yorqin ranglardagi двойка abayalarimizni ko'rishingiz mumkin, to'ybop, ichida o'zini baza ko'ylagi bor, ustida abayasi. Razmerlarimiz turk razmerlarda 40, 42, 44, 46, 48 gacha, narxlari 110 dollar. Qora baribir qora deydigan onajonlar, opa singili, sizlar uchun to'ylarni to'g'risida yal yal yonib kiyadigan ko'ylagimiz платье abaya, bu ham ko'rishingiz mumkin, qimmatbaho toshlar bilan bezatilgan. Razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, 52, 54, narxlari 110 dollar. To'y boshlab qo'ydim, nima kiyaman degan quda xolalar, sizlar uchun razmerlarimiz turk razmerlarda 40, 42, 44, 46, 48, 50 gacha, narxlari 130 dollar. Do'mboqqina, ko'hlikkina onajonlarimiz, opa singillarimizga mo'ljallangan abaya ko'ylaklarimiz razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, 52, 54 gacha, narxlari 115 dollar. Do'konimizga kelayotgan mijozlarimizga eslatib o'tamiz, bizga onlayn buyurtma berishingiz mumkin. Доставка xizmatlarimiz butun dunyo bo'ylab.